kichkina qo'zichoq. So'ygandan keyin sho'rva qilishdi. Oddiy sho'rva, shunday qaynatildi xolos. Sho'rva pishdi. Haligi nonni ustiga olib go'shtni Payg'ambar alayhissalom Rasululloh bolalarini yaxshi ko'rardilar. Bolalarini yaxshi ko'rish sunnat. Bolasini yaxshi ko'rmagan odam Rasulullohdan uzoq bo'ladi. Man la yarham la yurham. Kim bolasiga rahm qilmasa unga Alloh rahm qilmaydi deganlar. Hali sho'rvani ichishdan oldin nonni ustiga kichkina go'shtni qo'ydilar-da, mana shuni Fatimaga olib borib beringlar, qizimga bir haftadan buron och dedilar. Payg'ambar qizlariga. Keyin sho'rvani haligi qotgan non bilan yeb bo'lgandan keyin shu oyatni o'qidilar. Mana hozir o'qidim. Summa latus'alunna yawma izin 'anil na'im.